Xullas, bitta o'rtog'im mashinada ketayotsa, orqadan nimadir tiqir tiqir qilibdida. Yo'q. Shuni orqaga qarasa, oppoq nimadir turgan ichida. Yo'q. Bolani yuragi yorilib, paq yorilib ketdi. A, qo'rqitishma, vahimani uyatsanlar. Bo'pti, men ana chakalakzordan ketaman, odamni yuragini tushir, nima kerak? Qo'rqma, qo'rqma. Orqadan nimadir tiqir tiqir qilibdida. Orqaga shundoq qaragan ekan, oppoq nimadir turgan ekan. Orqaga qaraverma. Mendan ketib, sen qayerlarda yuribsan? E, namuncha qarayib ketgansiz? Ko'p chekyapti deydi, plos ko'zingga ulamay ulgur. Yana chekyapti. Qurum bo'lib ketdi. Nima bo'lyapti? Qiz o'tyaptimi deymanda, yana qonini tortyapti. Zalga borsang bo'lmaydimi? Qonni bolalarga jo'natib qo'yinglar. E, chivin bo'lgan jonga tegding, ushlab olsam. Sen ham kompyuterxonada gita o'ynaysanmi? Ha, diskotekaga kiraman. Buy qizlar bor. Hali alohida xonasiga kirsang bo'lar ekan qizlar. Manaqasiga o'ynaydi ekan. Remenim qani? E, bormayman, to'yga ishtonim tushib ketyapti. Aya, men remenimni ko'rmadingizmi? Ha, mana ekan. Qizlar ajali bo'ldimi, to'yni yondiramiz. Hozirgi zamonaviy bolalar Brent Rose'dan kiyinishadi. Sababi Brent Rose'dagi barcha sifatli oyoq kiyimlar 99 mingdan. Brent Rose'dagi barcha shim va trikolar 99 ming so'mdan. Undan tashqari Brent Rose'dagi hamma ko'ynak vitrovkalar 119 ming so'mdan. Aksiya Brent Rose barcha filiallarida 9-sentyabrgacha amal qiladi. Aya, men mashinada maktabga boramanmi? Ha, 9-sinfgacha kelsam kattasini oldimda. Ha, xabarlarga qo'ying, multfilm ko'rmasdan dada. Kecha ozorlaring yetmasmidi? O'g'il bola! Labbay dada. Mana 12 mingga bitta britva olib keling, tezlashib, o'g'il bola. Yes qilamiz dada. Bitta britva, bitta britva. Kutaman. Антошка, Антошка, Kelmasang, пойдем копать картошку, kutaman. Пойдем копать картошку, Kelmasang, пойдем копать картошку. Hilol xo'ja? Hayvon, hayvon. Dada, nimaga quvayapsiz? Men seni nimaga jo'natgandim? Girsonga. Yashamaylik ekanda. Ali, yur, massaj boramiz, zo'r qizlar bor. E, qizlar massaj qilsa bormayman men, xotinimdan qo'rqaman. Xotindan ham qo'rqadimi? Qo'rqamanda, i bolam uni qo'lida bo'lsa. Onam uni qo'lida bo'lsa. A, vahma qilma, yur, Ya, men shunaqa qilmaydi, xotindan yur. qo'rqaman. Zo'r bo'ldi lekin massaj. A, qaravermanglar, uyaltirib. Alo. Bekor qilding bu ishni. Onang bilan bolang mani qo'limda. Tezlash! Bolajonim. Onajonim. Yashamaylik ekanda. Ey, menga qara, ey. Bugun chorshanba nosh kelish kerak edi. Qarachi kelganmikan? Nosam kam qoldida. Hozirgi yoshlar qarisa qanday bo'ladi? Qattu, yoqasiz qattu. O'zimga kelolmayapman, o'zimga kelolmayapman. Nonni qaysi qo'shig'i edi? Bo'ldi qilgin, bitta qiz deb yig'layapsanmi? Ha, jinni. Men qiz bolam deb yig'lamayman. Jinni siz, jinni. Ummon, sen meniki emassan. 236-daqiqasiga qo'y, siqilishdan beraman. Atayin chidolmayapman, to'g'risi aka, tushunyapsizmi nima ish qilganimni? Uka, kayfimni tarqatib yubording-ku. Bitta qiz uchun siqilib yubording-ku, bo'ldi endi. Qanaqa bola eding, o'zingga ke. To'g'ri aytyapsiz aka, to'g'ri aytyapsiz. Meni hurmat qilmadimi? Men unichi kechdim unaqa qizdan aka, to'g'risida. Malades, bitta suvga tushib chiqqan o'zing kelasan. Yarasha oldingmi? Ha, endi kim xato qilmaydi deysiz? Xato qilganda er-xotin urushi, doka ro'molni qurishi. O'zingni er-xotin yasab oldingmi? Ha, bizni muhabbatimizni ko'ra olmaydigan, ichi mag'arlab qorayib ketgan ifloslar ko'payib ketdi-da. U jonim. O jonim, o jonim. Ko'z ijrolari yomon chiqar, ko'zlar bilan. Hozir boshqa joyingizdan tutib chiqadi, yuring bagi. Endi o'g'il bola hamma xato qiladi. Bir marta kechiraman. Agar chekmayman deb va'da bersangiz, urmayman oma. Boshqa chekmayman. Oma yana chekadigan bo'lsangiz, mana u James Brown tuflisi oma. Men hali vazelin surtib o'tirmayman oma. Qalampir surtayman, o'ppa. Ha, ko'proq chekkansiz-da, to'g'rimi? Ko'proq chekib, sigaret chekkansiz, o'rganib qolgansiz-da, xumor tutyapti. Yo'q, Dubay aylanib kelgim kelyapti. Ey, xotin, hali tondagi sandiqdagi dollarlardan bir ikkita chaqib, jinni bu pulimiz vipu Dubay deydi. Bir Amerikami, Vatikanmi, Shelmishemi, aslaga jo'natib, jinni pulimiz vipu, o'zi qog'oz topolmayapmiz. Pul yo'q. Darmay. O'g'lim, sizga boshqa narsani o'rgataman. Qarang, Instagramga kirasiz, MS Store profiliga kirib turib, shunday podpiskalarni bitta tashlab, har xil opalaringizga tashlagandan ko'ra, oxirida qo'ygan birinchi postiga kirasizda, like-ni tiq tiq etib bosasizda, mana bu kommentariyaga shunday qichirmi deb xohlagan so'zingizni tiq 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 qilib yozasizda, bitta jo'natib qo'yasiz. Bo'ldi. Yaqinda 2 kishilik bilet o'ynaydi, ikkalamiz ketamiz. Metallica, Ronaldo. Messi. Kamera bobo. Kamera bobo. Holt. Vinicius. Biz ham o'ynasak bo'ladimi? Jamoang bormi? O'zbekiston terma jamoasi. Ancora Messi, ancora Messi, ancora Messi, ancora Messi, ancora Messi, gol, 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 gol. Voy enam. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim usholmaydi. Kim edi bular? Bu O'zbekiston terma jamoasi bil olimpiadada kelganini qon qaqshatishadi-da. Seni qoningda jadidlar qoni. Kecha Instagramda tashlagan narsani ko'rdingmi? Qaysi? Sen. Senga narsa tashlamayman bori. Sen tashlagan narsalarimni ko'rmayapsanmi? Qaysi? Xo'p. Oldi, men senga ketgan megabaytlarimga sudlashaman. Xo'p, nima tashladim, eslachi? Qilaverma, qaysi? Esimda yo'q. Senga qaytib narsa tashlamayman. Mo ipni ushlagin, ushlamoy. Nima bu endi? Uzildi oshnachiligimiz. Oshna, bloksan. Bo'pti, kechir, to'xta. Ha. O'rtoq, bo'ldi, kechir. Videolaringni ko'raman, blokdan chiqarib qo'y. Bo'l, blokdan chiqarib qo'yaman, hamma tashlagan videolarimga reaksiya qoldirib ko'rib chiqasan, tushundingmi? Zo'r video ekan. Aliga tashlab qo'yaman. Ha, sen odam bo'lmaysan, sen umuman odam bo'lmaysan. Kecha tashlagan narsamni menga qaytarib tashlayapsanmi? Вообще bloksan, bir umrga umuman. Пошёл вон, bir umrga bloksan. Mana shunaqa narsa tashlasa ko'rmaydigan oshnalarga tashlab qo'yinglar. Ko'rganini qaydan bilsanglar bo'ladi? Kommentariyaga ko'rdim deb qo'yadi. Yashamaylik ekanda. Bu bizning qahramonlarimiz. Ota, Ha. 25 yil bir yostiqqa bosh qo'ygan bo'lsak, 5 yil seni deganman. Nima? Mo'ylon qani? Bu oilaning ajoyibligi katta farzandga er o'zining otasini ismini qo'ygan, Sanjar deb. Kichik farzandga esa xotin o'z otalarining ismini qo'ygan, Kozimjon deb. Agar mabodo oilada janjal ko'tarilsa, alamini farzandlaridan olishadi. Kozim ko'zingga laymay o'lgur iflosma aka. Sanjar qiyshiq, hey og'zingdan qoning kelgur, maki. Qiyshiq, Kozim g'ilay maki iflos. O'lim desa suriling-da, gap bor. Otada. Mana o'g'il bolasizda. To'g'risini ayting. To'g'risini ayting. Chekyapsizmi? Yo'q, dada. Men hovlida bir ikkita buchoylar paydo bo'lib qoldi-da. Bilmasam. Ayesh chekyaptimikan? Balki. Ha, balki. Va to'g'risini ayting, o'g'il bolasiz, tug'ilganingizda osh berganman xalqqa. O'g'il tug'ildi deb. Nos chekyapsizmi? Yo'q, dada. Ya to'g'risini, Yo'q, dada. men mujik bo'lay, to'g'risini. Yo'q, unaqa. Chekmayapsizmi? Yo'q. Oilada kimdir chekyapti-da. Nos paydo bo'lib qolyapti, sigaret. Qirsillatmasang keyin qirsillatsa zarar ekan. Qirsillatib chekasanmi sen? Ya, men qirsillatmasang chekaman. Men qirsillatib chekaman-da. Ma pas le temps, ça me blabla. Ça t'y cause trop, ça t'y cause trop.